Assalomu alaykum hammaga. Ikkita kompaktni uyimizda sotuvga tayyor, xudo xolasa ikkalasi ham yonma-yon qarindosh urug', opa-singil, aka-ukalarga ayni muddao. Sizlar bilan birgalikda ko'rib chiqamiz. Go. Xo'sh, zal qismidan boshlaymiz. Ko'ryapsizlar, yumshoq mebelda doddalari qo'yilgan, to'rttali stul, bu yoq taraf TV zonasi, mebel texnikadan umuman muammosi yo'q. Uyimizda 100% vodivnoy to'pli-pol qilib qo'yilgan. Lokatsiyasiga keladigan bo'lsak, juda ham ideal. Oxirida birgalikda ko'ramiz. Zaldan bir qadam tashlagan holda kuxnaga o'tib olamiz. Razvitnoy eshiklarigacha qo'yilgan hamma narsasi tobida, maromida. Uyimizni ko'rdinglar, remontdagi hech kim yashamagan, yep-yangi uyga kirasizlar, sentral duo qurasizlar. Mebellarimizning hammasini sifatiga 100% kafolat beramiz. Bemalol kelib ko'rishingiz mumkin. Bolajonlar uchun xonani zo'ri. Uyimizning o'ziga yarasha shunaqa chiroyli balkonchigi ham bor. Bu yoqda kechki payt bitta kofe bilan kechki yakkasaroyi mazaq tomosha qilib turishingiz ham bo'ladi. Sanuzerni ta'riflab o'tirmayman, bitta ko'rib qo'yamiz o'zimiz. Bu ikkinchi uyimizni videoga olib o'tirmadim, sababi planirovka, dizaynlarigacha, hamma narsasigacha bir xil. Manzilimizda Yakkasaroy Sho'turstavili ko'cha, Bratskiy chorrahani shundoq qilib o'zida joylashgan 16 etajli bino, 3-etajda joylashgan yopiq devor, sizlardan boshqa hech kim kirmaydi. Eng shirali joyi, ya'ni narxi 119.900 dollarga baraka qoramiz. Sizlar uchun o'tadigan joylari bor, nomerlar bor, aloqaga chiqib qolasizlar. Joningiz sog' bo'lsin, kuningiz xayrli o'tsin.